Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzurunda sunumuz. Qınam istiklalar ekranımızda olsun. Şarkı Türkistan'da iğir bastırış ve iqtisadi kasatçılık devam kılmaqta. Yakınki yıllardan beri Xitayning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati sababli Sharq Turkistonning har qaysi joylaridagi qaynoq bozorlarda Uyg'urlar oziyib qolgan bo'lib, Uyg'urlarning oilasidagi iqtisodiy kasatchilik barg'ancha kuchaygan. Qurban hayit harpisida ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan sillarda oshkorlanishcha, bu yillik qurban hayit mazgilidimi kiyim-kechak do'konlarida Uyg'urlar ozlab qolgan. Hatto ba'zi Uyg'ur savdogarlari bozorning kasatligi sababli do'konini taqishga majbur bo'lgan. Bularning ichidagi ikkisini Xotan shahridagi Xongda cho'ng bozordan tortilgan bo'lib, do'kondor bu ahvolga ochiq ta'ni qilib mundoq degan. Ma mana Xotan shahar Xongda cho'ng bozori. Yetti üç gün kalan vakit gen. Gedenlima şayanın ki korkumda durdum ya. Edem mi yok? Dugancı da nemşik tamına mışında tutsa. İcarenin kandak bırtmıza. Küzdeki aksoğu pahtı, tegel çıkıp pahtıtı bırtmıza. İcare keşfet insap yok aynı künüsü hesap. Kalanlama anı. Yeni bir sindiki Uyghur dükkanlarının sözlerimi Şarkı Türkistan'ın nöbetteki iğir vaziyetine aşkı ağırlığan. Mene ballak alanla mavu heyt bazırı benim. Mavu Xotan şehrinin vekil karakterde Xonda bazırı. Mene kodumuma. Yine muşu Şincan'ın içi de muşu Kaysanların ticareti ma bizdinki de kasatlaşkan. Muşu en alkışlık ya mavu edem Mangolo Maytay yerli de. Xitay yakınki yıllardan beri Qurban heyt, Rozi heyttek en-enevi bayramlarını çoğun bildiğen onun hürmetini kıladığan kişilerini atılmış əsəbilikini yoktuş dairesine kirgüzüp, lager ve türmelerine soluğan bolğaçka Şarkı Türkistan halkı heyt bazarga çıkıştın ihtiyat kıladığan bulup kalgan. Ondan başka Xitay her xil bahaneler bilen cazalap mal mülükünü masadır kılgallıqı sebeplik Uyghur halkı barğancı namratlaşkan. Bu sebeplik ilgirki heyt harpısıda kaynak bazar buluduğan bazar, dükkan ve koçular çölde arap kalgan. Ma'lum bo'lishicha Xitoy bu yilmo hayit kunini qasdan bir kun kechiktirib bekitgan. Sharq Turkistonning navbatdagi ahvolidan xabardor kishilarning ilgari surishicha Xitoy Uyg'urlarning iqtisodini bulantalon qilishni kuchaytirgan bo'lib, xalqni namratlikka mahkum qilib, iqtisod jihatda o'ziga muhtoj qilib, kontrol qilishga urinigan. Hatto turma yoki lagerga solingan kishilarning oilasidan majburiy holda haq olgan. Kuzatkichilar Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur bozorlariga, savdo-sotiqlarga buzg'unchilik qilish, an'anaviy hayit bayramlarini cheklash orqali xalqni iqtisodiy jihatdan ojizlashtirish, texnomo unumli kontrol va nazorat qilish, nufus nisbatini tovallatish, ma'naviy jihatdan bostirish, an'analarini untildirish qatorliq razil maqsadlarga yetmoqchi bo'lganligini, oxirida Sharq Turkistonni Uyg'ursizlashtirish orqali mangulik yutib olishga urinayotganligini bildirishmoqda. Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkiloti bosh kotibi Xitoyni ogohlantirdi. Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotining bosh kotibi Xitoyni Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilish urushiga yordam qilganligi uchun badal to'laydiganligi haqida ogohlantirdi. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotining bosh kotibi Yens Stoltenberg 17 iyun Washingtonni ziyorat qilib, Xitoyning Rossiyaga qilgan yordami sababli Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkilotining Xitoyga cho'qim badal to'latkizishi kerakligini ta'kidlagan. Stoltenberg so'zida Xitoy 2-chi dunyo urushidan buyon Yevropada yuz bergan eng cho'ng qurolli to'qunishni ulg'aytmoqda degan. Xabar qilinishicha Stoltenberg dushanba kuni Washingtondagi Aql Ambri Wilson markazida so'z qilib, Xi Jinpingning Rossiya-Ukraina to'qunishida ikkinchi muhim rol ekanligidek ta'siratni paydo qilmoqchi bo'layotganligini, jazodan o'zini qochirib Rossiya bilan bo'lgan savdoni ravon holda saqlab qolganligini, ammo realliq bo'lsa, Xitoy 2-chi dunyo urushidan buyonqi Yevropada yuz bergan eng cho'ng qurolli to'qunishni ulg'aytish bilan bir vaqtda G'arb bilan yaxshi munosabatni saqlab qolish ham xiyolida bo'layotganligini bildirgan. Stoltenberg Xitoyning har ikki maqsadiga yetolmaydiganligini ta'kidlab, agar Xitoy siyosat usulini o'zgartmasa, ittifoqdoshlar Xitoyga cho'qim badal to'latkizadi. Buning oqibatiga Xitoy o'zi mas'ul bo'ladi degan.
Франция агентлыгының хабар кылышча, Америка башчылыгындагы Шимали Атлантик әхти тәшкилаты Хытайның Россия урышыгы ярдәм бергәнлегенә барган сәри күчлек тәнкытлап, Хытай şirketләрне Россия хәрби тармакларын запчас ва үскүннәр белән тәэминлегән дип әйеплегән. Столтенберг яна Россия президенты Владимир Путинның Шимали Корея зияретен тәнкыт кылып, бу Россияның Украина урышында дөньядагы мустабит дәүләтләргә канчылык таендыганлыгын күрсәтеп берди. Россияның иң якын иттифакташлары ва Россияның таҗавузчылык урышын күчле коллыгычлар булса, Шимали Корея, Иран ва Хытай дип тәэкидлеген. Хытай белән Филиппинның парахотлары сукылып кетти. Филиппиннің бір еқылғы білен тәмілләш парақоты білен Қытай парақоты Жануби Деңіздегі ішкі дөлет өттірісідегі талаштар тішліқ районды сұқылып кәтті. Қытай Деңіз қырғықы мұхапызет әтірді қомандалық штабы тәріпіден елан қылынған баянатты дәва қылнышы Филиппиннің еқылғы білен тәмілләш парақоты 2-й Томас Хадидеші әтірапыдегі Деңіз тәвәлікеге қанунсыз керіп, Қытай парақотларға қатерлік еқылашқан. Шының білен парақотларының өз ара сұқылып кетішігі сәбәп болған. Баянатта Филиппинге тәвә парақотның Қытай тарапының ағахландырушыларға пісент қылмағанлықы ілгірі сүрілген болып, сұқылу сәбәбіден әр ішкі тарапта мадди зиян вә адам ярылыныш әхвалі көрілмегенлігі хақыды мәлумат берілмеген. Yaqinqi mazgillarda Xitoy bilan Filippinning dengiz rayonlaridagi surkilishlari borgan sari kuchaymoqda. Amerika bilan Angliya Yamanning Hudayda shahrini bombardimon qildi. Amerika bilan Angliya Yamanning g'arbidagi Hudayda shahrini 10 qitim bombardimon qildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida qayd qilinishicha, Amerika bilan Angliya Yamanning g'arbidagi Hudayda aerodromini 6 qitim bombardimon qilgan. Shundaqli Yamanning Qizil dengizidagi Kamaran orilini 4 qitim bombardimon qilgan. Yamanda Iran qo'llayotgan Husiylar 2023 yil 31 oktyabrdan buyon Isroilning G'azzada davomlashtirayotgan hujumlariga norozilik bildirish maqsadida Yaman dengiz sohillaridagi Isroiliya savdo parohodlarini qo'lga tushirmoqda. Ba'zilariga bo'lsa uchuvchisiz havo apparatlari va boshqarilgan bombalar orqali hujum qilmoqda. Husiylarning hujumlari sababidan nurg'un transport shirkatlari Qizil dengizdagi safarlarini to'xtatishni qaror qilgan. Amerika yer shari xarakterlik dengiz okeanlarining savdo bexatarligiga tahdid elib kelganligi sababli 2023 yili 12 ayning 18 kuni bir guruh davlatlarning ishtirok qilishida paravonlikni qo'g'ig'uvchilar harakati nomli ko'p davlatlik dengizda vazifa o'tash qismi qurilganligini e'lon qilgan edi. Amerika bilan Angliyaning Yamanda Husiylarning kontrolligidagi rayonlarga hujum qilishidan keyin Husiylar o'zlarining bu ikki davlatning barliq paraxotlarini hujum nishoni qiladiganligini qani uqturgan. Hurmatli ko'rmadirmiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Atik programimizni ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.